Assalomu alaykum hammaga. Mana belanchagimiz bitdi. Mana. Savatchasining razmeri 60 ga 1.10. Zakaz bilan chiqdi bu. Mana razborni varianti. Ikkitadan boltgayka bo'ladi. Oyog'ini tagiga ham ikkitadan boltgayka bemalol yechib uylarni ichiga olib kirib olib chiqishga moslashtirilgan. Mana bu karkasday bo'lgan ikki qavat. Mana temir olmacha. DSP. Mana tagi qismi Murod o'sha. Tagi qismini 3 donadan profil qo'yilgan. 4 ga 2,5 profil. Mana probkalar urilgan. Mana. Mana uchish jarayoni. Mana. Kimga mabodo kerak bo'lsa, telefon nomeri 97 519 66 88 nomer. Manzil Qashqadaryo viloyati, Kasbi tumani, Maymanoq qishlog'i. Kimga mabodo kerak bo'lsa, dastavka qilib beramiz kelishgan holda. Buni narxi 1 millionga chiqdi. Narxi 1 million so'm. 1.10 ga 60. Kimga mabodo kerak bo'lsa, bemalol xohlagan razmerga taxlab beramiz. Fasoni xohlagan stilga taxlab beramiz. Murod, narxini ham olib ketay unisini ham. Mana hozir yana bir dona bor. Uni narxi 500 ming so'm, 450 ming so'm. 400 mingga ham chiqadi u. Hozir. Qo'y shuni. Mana bu. 20 lik turbadan aboyma va shunday bo'lgan. Uchishi. Kimga mabodo kerak bo'lsa, uni ham kelsa dastavka qilib beraveramiz. Mana. Pachunni bo'lgan, pachunni ustidan aboyma qilingan. Mana bu yerga ham 8 kvadrat berilgan. Aboyma turbaga. Mana. Bu tarafdan ko'rsatay. Mana. Ko'p kishi sinib ketadi, uydi buydi deyishadi mana. Mana. Bular pon vat bo'lgan. Mana. Ikki taraf ham, ichkari qismidan ham. Mana. Assalomu alaykum hammaga. Mana belanchalar bitdi. Razmeri 1.10 ga 60. Narxi 1 million so'm. Mana. Razborni bo'ladi. Boltga aka. 2 qavat qilib berilgan. 20 lik turba. 4 ga 2,5 profil stanokka qaytarilgan. Mana. Olmasi mana ko'p kishi so'rimiz so'raydi. Olmami nima deb bu? Temir olma mana. Olma mana. Mana. Bu olma o'ynashga, o'ynashga mana. Mana fasoniga ham mana. Pasiga ham ikkitadan boltga aka. Bunisi ham xuddi shu holat. Просто o'z tepada korona. Farq shunga. Mana uch jarayoni. Mana. Mana. Kimga mabodo kerak bo'lsa, telefon nomeri 97 519 66 88. Bular zakaz bilan chiqadi to'lka. Bular ham zakazga taxlangan hozir 2 kishiga. Mana bular bu taxi. Mana. Kimga mabodo kerak bo'lsa. Narxi 500 mingdan. Bu partiya. Mana partiya 500 mingdan. Mana 550 ming so'm. Bunisi 600 ming so'm profillik. Kimga mabodo kerak bo'lsa, ikkita olaman desa, kelishtirib dastavkani ham icha qilib beramiz. Manzil Qashqadaryo viloyati, Kasbi tumani, Maymanoq qishlog'i. Telefon qilinglar, kelishtirib dastavka qilib beramiz. Mana. Pechka bor, akvishi bor, profildan taxlanadi. G'altak bor. Unvonlicha bor. Mana stollar. Yangi partiya stollar mana. Mana gullik. 8 talik 3 million so'mga chiqadi ana shunday. Mana donaga yaka-yaka. 2 metrdan ikkita uzuni bo'ladi. Ikkita ana shundan bo'ladi. Narxi 2,5 million so'm. Dasturxon 90 ga 2 metr bo'ladi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.